Oyi, oyijon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Tuzukmisiz? Voy, oyijon. Tinchlikmi, nimaga? A? Voy, zo'r narsa ko'rib qoldim, oyijon. Voy, Qanaqa narsa ko'rib qoldingiz, nimaga? Voy, oyijon. Ovsinim yo'qmi? Yo'q, uyiga ketgan. Nima bo'ldi? Qaynimni bitta qiz bilan ko'rib qoldim, oyijon. Voy, siz qishloqda bo'lsangiz, u shaharda bo'lsa, qanaqasiga ko'rasiz, e? Oyijon, shaharga opamnikiga borgandim. Qaytishda Nodijonni ko'rib qoldim. Bitta qiz bilan qo'ltiqlashib, bitta do'konga kirib ketdi. Tilla magazin edi. Yo'q, e? Ha, oyijon? Voy, nimalar deb valdirayapsiz? Yo'q, e? Oyijon, oyijon, menga ishonmayapsizmi? Ko'zlarim yaxshi ko'radi hali, oyijon. Hozir qarang, mana hozir qarang. Mana qarab turing, oyi. Kiyim Men bu olganmi? yerda hech kimni tanimayapman, yo'q. Kimnidirchi o'xshatgansiz Nodirga.